Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, MyHouse'ni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Shahontohur tumanida joylashgan to'rsu tuli uy-joy bo'ladi. Binoni umumiy kvadraturasi 380 kvadrat metr, 6 ta xona, 4 ta sanuzeli bor. Bu mana hovlining ko'rinishi va darvozaxona. Darvozaxonada bitta mashina sig'adiganlik joyi bor. Hovlida tapchan o'rnatilgan va hojatxona. Bino 3 ta uyundan iborat, podval, 1-chi va 2-chi qavat. Podvalga uyi ichidan va hovlidan chiqib oladigan joyi bor. Uy ichiga kirib kelamiz. Chap tarafda zal, o'ng tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning ko'rinishi. U joyda kattagina zal joylashgan. Razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 40 kvadrat metr. Patologiya balandligi 3 metr 30 santimetr. Birinchi qavatda oshxona, zal va 2 ta spalniy komnata bor. Bitta spalniy ichida sanuzel bor va umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda mana aytib o'tganimdek, chap tarafda va o'ng tarafda spalniy komnata joylashgan. Birinchi qavatdagi birinchi yotoqxona. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi. Va bu joyda yana bitta spalniy komnata bor. Spalniyni ko'rsatmayman. Ayrim sabablarga ko'ra razmeri xuddi shu ko'rgan birinchi qavatdagi spalniyni razmerida va ichida sanuzeli bor. Endi uyi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta spalniy komnata joylashgan. Ikkinchi qavatdagi xonalarni joylash tartibi. Bu joyda sanuzel. Bu video obzor reklama asosida bo'ldi. Telefon raqamini yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol shu telefon raqamiga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Ikkinchi qavatdagi 3-chi yotoqxona. Bu uy joylashgan joyi Nurashon ko'cha, Shedevr Garden orientiri, Shedevr Gardenning orqasida joylashgan yangi mahalla. Bu joyda mana kichikroq balkoni bor va ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinish. Endi uyga podval qismiga tushamiz. Uyga tegi butunlay podval. Ikkita xonadan iborat. Mana uy podval qismi.
Bu cöle yani bitti hana bu. Joyda katelni qo'yishgan, bu kontorni katel. Va shu joydan hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Demak, bu joy Shayxon Tohir tumanida joylashgan To'rsuv maydoniga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 380 kvadrat metr. 6 ta xona va 4 ta sanuzeldan iborat. Bu uy joylashgan joyi orientiri Nurajon ko'chada joylashgan Shedevr Gardenning orqa tarafidagi yangi mahalla. Bu uyga qiziqqanlar bemalol yozib qo'yilgan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.